Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Mana bugun Andijon viloyati Asaka tumanida ishimizni yakunladik. Xudo xohlasa, 0,37 qalinlikdagi tunuka forma mahsulotimizni 130 ming so'mdan hamma расход ichida qilib berganmiz. Xo'p, bu yerda dizayni o'zgacha holatda bo'ldi. Chekkalari 90 gradus, tillo rangni aralashtirganmiz. Скромный, серьёзный bo'lib, серьёзный emas, скромный bo'lib, скромный emas, o'rta holatda bo'ldi inshaalloh. Qo'ldan kelgansa go'zal holatda bo'ldi. Xo'p, ko'rib turgan bo'lsangiz, ustunlarni ham urab berdik. Chekkalarini полный oqqa мокрый detalda. Xo'p, tanlovimizni ham qo'yib berganmiz матовый dan. Metrini 60 ming so'mdan, hamma yo'q ichida, шлифка, плифка, hamma расход ichida. Xo'p, bu shapkalarimiz ham bo'lgan. Xo'p, bu yerimizni ko'cha shapkasini 2 yil oldin qilib bergandik, endi ichkarilarini qilib berdik. Xo'p, общий kvadrati 143 kvadrat atrofida tunuka fon ketdi. Xo'p, joyda kvadrati 100 kvadrat, 43 kvadrat bukilish, sukilish hamma расход iga ketdi. Ko'rib turganingizdek, o'zgacha dizayn bo'ldi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 24 ga 7 aloqadamiz. Nomerlarimiz 93 067 11 33 raqamlariga bemalol murojaat qilaverasizlar. WhatsApp, Telegram bor. Kimga shunaqa chiroyli, go'zal tunuka fon ishlari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, go'zal holatda qilib bitkazib beramiz. Xo'p, lyustralarni ham o'rnatib berganmiz shu summalarning ichida. Rahmat, sog' bo'linglar. Laykni ayamaysizlar degan umiddaman.